Market ilovasida yozgi savdo. Futbol formasi 155 ming so'm. Futbol butsisi 285 ming so'm. Sport uchun barcha narsani Uzum Marketda xarid qiling. Bugun futboldagi eng kuchli komanda kimligini aniqlaymiz. 4 ta dunyoning eng mashhur komandasi yig'ildi. Real, Barsa, Inter Miami, Al-Nassr. Xullas, polfinaldan boshlanadi. Birinchi o'yin Realga qarshi Barsa, Inter Miami'ga qarshi Al-Nassr. Polfinalda kim yutsa, finalda tas uchrashadi. 3-chi o'ringa ham o'yin bo'ladi. 4-chi o'rindagi komanda Jupaga turadi. 1-chi o'rindagi komandaga kishi boshiga $300. Xullas bolalar, o'sha taktika Mahani har bitta sayfiga $10 qo'shiladi. O'tkazgan goliga -$5. Bolalar, birinchi polufinal El Clasico Realga qarshi Barsa. Birinchi zadaniya har bitta bola ikkita dan shtrafni o'tepadi. Igrok sifatida ham, o'yinchi sifatida ham birinchi boshlayapman. Igrok bilan o'yinchi bitta narsa-ku. Yo'q, bilan. Bular do'qi yetmadi. Chinchenko. Barsa? Hamma challenge da ko'rasizlar, takor 5 shans uraman. Jahon kanalida mahna hammani yutaman. Hozir harakat qilaman. 2-tadan udardi. 2 gol. Namcha skromniyman degan. Mech, davay. Xarosh! Birinchi udar ko'rdilar, inkepaga ketdi. Hozir ikkinchi udar harakat gol bo'ladi. $5 ishladi, garoji. Masani, sizlarga hamster emas. Mana, turasizlar, save qilasizlar $5 сразу. 60 ming. Telegramda o'tiribsizlar. Davomi. Mana olovi. Aro! Avvalni paka. Olla chuta. Endi qizotdi. 15 ishni oldim. Fail Brazilli. Nimaga bu katta davleniya bo'ldi? Ana to'p kitob bo'lish kerak edi. Davay, va. Shunaqa udar bo'lsa bizni yutdi-yu uje. Tuxumi sarig'ini yutadi. Davay ko'ramiz. Kirmadi. Nega bo'lmaydi? Nomor o'qi. Joyda turibdi. Boryapti, bla, вообще. Shunday ko'rsang, o'ldiryapti. Finalda sizlar. Nima bu udar? O'xshamadi-yu udar. Gol gavno не пахнет. Согласен, но. Вратарь гавно пахнет. Bularga ortiqcha gapirish hojati yo'q. Spokoyno bo'ling. Ketdi, ketdi, bo'l. Xarosh! Bular shtanga bor, xarosh. Prinsessa shtanga bo'ldi. Ikkinchi urush kerak. Davay, bor. Mana yugurdik. Osmonga. Osmonga. Qo'yma. Bulardan bitti o'g'lan zamonlar nima qilish mumkin? Oltita urmoqchi edim-a bular islom? Urdi-yu, akasini urgan chalyordi-yu. Ga! Dakka! Nechta bo'ldi?
Bolalar bizda birinchi zadaniya tugadi, o'pishi shot 1-1. Menimcha vaqtcha kam gol, 12 ta udardan 2 tagini urdinglar, bolalar. Sharmandada, mayliku sizlar anchunsa bo'ladi, no Barsa nima bu? Yaxshi rasmga qilmadingiz. Bizda ikkinchi zadaniya, Krisalar jangi 2 ta golgacha. Let's go. Farqi yo'q, bir-birini sindiryapti-da, men uryapman. Qara, Krisalar jangida fol yo'q deyilgan, lekin bu vaqtcha jistoki narsa hozir. Brat, endi bir ham jistoki bo'ldi-da. Nima, qaysi ma'noda fol yo'q edi? Tortib tashlash, futbolka, bu mo'jiza. Brat, povtor ko'rishimiz ham mumkin. Chopish chalishlar bu fol degan shtrafnoy bo'ladi. A tak tortib tashlash futbolkadan tortish mumkin. Day boshidan qilinadi, keyingilari uchun fol. Бля, я возле него стою. Что мне делать, если он туда уходит? Вот. Run. Birlar, basa! Bolalar, bizda ikkinchi zadaniya ham tugadi, vaqtcha bo'y ketyapti, 2-2. Endi oxirgi zadaniya, bolalar, 3-chi zadaniya, 3-2 futbol, 2-ta golgacha. Bolalar, har bitta komandani bu zadaniya bajarishi 20 sekund vaqt beriladi. O'tib ketsa bo'ldi, tugadi. В каком порядке? Ты кургом адам, Тимана? Bola 3-chi zadaniya ham tugadi, cho'ta vaqtcha g'olib aniqlab bo'lmayapti, o'pishi shot 3-3. Shuning uchun da promixa penalti tepiladi. Masalan, hozir Eli urib, Farami kim tepsa ham uramasa bo'ldi, tugadi. Real oldiga chiqadi yoki nafarot. Farosh! Farosh! Nimaga turing aka? Real, Barsa bu. Bolalar, birinchi finalist aniqlandi, bu Barsa. Endi hozir Al-Nassrga qarshi Inter Miami. Finalga kim chiqar ekan ko'ramiz. Yo'q, ham xuddi shunaqa, 3-ta zadaniya bir xil. 2-ta udardan hozir 2-ta gol uraman, maxfiy 100%. Yo'q, sal yo'qroq hozir. 2% ura olmaydi. Etdi. Bemalol spokoyna. Krayga tepib, xalq qo'yamiz. Attori danligi deb nima qildi? Men nima bo'ldi? Qana qilib? Mana 6 ta ulardan 5 ta urishdi-ku. Ikkitasini mana men xohib chiqsa bo'lardi. Barro! Ikki 5-0 yutqizamiz, ha? Ikkitadan 5 ta uraman deyapsan, to'g'rimi?
Arol. Dars davom etaveradi, faqat o'qiydi. Boshqa hozircha stadion tepa takoy chiroyli gol uraman deyman, chista shot shot uchun o'ynayman, chunki qo'rqoqda 5 u 1 shot. Хорош! Дай ісе самка. На кака? Хорош! Машина жүрсіңді хаммасыны. Хаммасыны жүрсің деп болуш керек. Yaxshi, intriga qaytayotganmiz. Sekin to'lamiz, sekin. Bolalar, birinchi zadaniya tugadi. Общий счёт hozir 5-2 bo'lib ketdi. Bilmadim, hozir Inter Miami qanaqa yetib olishi mumkin. Ikkinchi zadaniya Kristallar jangi 2-tadan. 2 ta golgacha, 2 ta emas. 2 ta gol bo'lgandan keyin tugaydi. Bolalar, hozir счёт 5-2, shuning uchun Al-Nassr agar bitta gol uradigan bo'lsa bo'ldi, o'yin tugadi. Chunki yetib olmaydi hech qanaqa. Run. De par en par. Sabe que tira. Puxa. Na tiz. Puxa. Comeback. Comeback. Jusque chichosa da liga, mano. Bola ikinci zadaniya ham tugadi. Hozir 5-4 ga Al-Nassr yutotdi. Inter Miami yetib oldi pashti. Endi 3-2 futbol. Bu ham 2 ta golgacha. Hozir qacha bu bitta gol ursa bo'ldi, biz yutamiz. Hozir uramiz. Bola finalga Al-Nassr bilan Barsa chiqdi. Hozir endi 3-chi o'ringa Real bilan Inter Miami kurashadi. Finalchilar seriyasi. Yutqizgan komanda jopaga turadi. 3-chi o'rin olgan komanda hech nima qilmaydi. Yutqizmaydi ham, qaruvchani yoqmaydi. Çiçordum endi. Çiçormasam bo'lmaydi. Ay bile! Ronaldo. Ronaldo. Ronaldinho yo. Bilyan. Karol! Karol. Blyatima. Da! Da! Oi, velho! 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 Nul geçti. Bu normal mi? Maşam ur dostum. Ur dostum davay. Ondan ondan. Bir tane başka. Çok başka başka nasıl olup gitti? Davay davay. Aro! Mana bolalar ko'pchilik kutgan final bahsiga ham keldik. Har xil to'qnashuvlar bo'lib ketdi. Mayli endi. Shunisi bilan qiziq challenge'larimiz. Al-Nassrga qarshi Barselona. Bolalar, mana uje plus 10, xudo xohlasa faqat plus. Davay. Hammasini qaytarsang, bo'l. Aka, davay. Go. Alo! Barsa o'z kunchi nega mana? Aro! Bo'ldi, bolalar. Endi kimman mana bo'ldi. Barsa bitta ham gol urgan. Hozir qacha bir bitta ursin bo'ldi, bu raund yutdi biz. Konchinida Barsa o'z. Barsa. Ne to'lga bo'tdi o'zi umuman. Xarosh maha mayli. Bitta KFC'da razı kolu için Lüboy'la geçiyorum. Davay. Push the button, pack off of the porch or break
pound down. Get the scrap if it happens to blow with me. Endi bizda hozir ikkinchi zadanya. Общий счёт 3:0 ga almashtirib yutdi. No shans bor hali. Kristin Ibiga har doim ikkita golgacha. Bolla final qiziyotdi. Ikkita zadaniya tugadi. Obshish 3-2 anlasi yutdi. Endi oxirgisi Rishayushi 3-2 futbol. Ikkita golgacha bajarishadi. Singing bim bam bam bim bam bam bim bam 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 ikkinchi o'rinda ekamanda, 4-chi o'rinni jopa qilib tepadi. 1-chi o'rin allasir yutganiga har bitta bolasi $300 oladi. Mana bolalar video ham tugadi. O'rinlarni mana ko'rishingiz mumkin. Allasir Barsa, Real, Inter Miami bo'ldi. Agar sizlarga bu video yoqgan bo'lsa, qancha like? 20 ming kam, ha? 25. Kam deb o'xshadi 20. Bo'ldi. 25 ming like yig'amiz. Rematch qilamiz, siz vaqti kulib yuborasizlar yana. Bo'pti, bo'ldi. 25 ming like yig'aylik. Shu sostav bo'lmasa ham, lekin shu narsani yana qilamiz. 25 ming like keyingi videoda ko'rishguncha.